Assalomu alaykum. Xalqaro maydondagi muhim voqealar bayoni bilan Amerika ovozi studiyasida men Shohruh Hamro. Amerikada yashayotgan keksa imom Fathulla Gulen Turkiyada uni hibsga olish to'g'risidagi sud qarorini qoralamoqda. Prezident Rajab Toyyib Erdo'g'an deydiki, 15-iyul kungi harbiy to'ntarishga urinishni aynan Gulen tashkillashtirgan va uning qurolli kuchlardagi tarafdorlari amalga oshirgan. Qonli isyonga aloqam yo'q. Meni hibsga olish to'g'risidagi qaror hech narsani o'zgartirmaydi, demoqda bir paytlar Erdo'g'anning ittifoqchisi bo'lgan janob Gulen. Imom 1999-yildan beri AQShning Pensilvaniya shtatida yashaydi. Uni bizga topshiring deya Turkiya yaqinda Washingtonga bir guruh qonunchilarni yo'lladi. Talab qondirilmasa, ikki tomonlama munosabatlarga ziyon yetadi deya ogohlantirmoqda Anqara. Fathulla Gulen harbiy to'ntarishga aloqador ekanini qat'iyan inkor etmoqda. So'nggi 2 hafta mobaynida Turkiyada 60 mingdan ziyod harbiylar, sudyalar, davlat xizmatchilari va o'qituvchilar hibsga olingan yoki ishdan bo'shatilgan. Erdo'g'an deydi ba'zilar, fursatdan foydalanib o'z tanqidchilarini yo'qotish payiga tushgan. AQSh prezidentligiga respublikachi nomzod Donald Trump bahsli chiqishlari bilan doimo omma e'tiborida. Ammo so'nggi so'rovlar uning Hillary Clintondan ortda qolayotganini ko'rsatmoqda. Florida shtatida so'zlagan milliarder o'z tarafdorlarini hammasi joyida deya ishontirishga urindi. Kompaniyamiz, partiyamiz har qachongidan mustahkam va birdam, deydi u. CNN telekanali o'tkazgan so'rovda Trump Clintondan 9%, NBC so'rovida esa 8% ortda qolmoqda. Pensilvaniya va Michigan singari hal qiluvchi shtatlarda Clinton oldinga chiqib oldi. Bunga bir sabab, deydi kuzatuvchilar, milliarder nomzodning musulmon bir oila bilan so'z talashganidir. Xizrxon demokratlar siyezdida so'zga chiqib, Trampni tanqid qilgan edi. Uning o'g'li kapitan Humoyunxon 2004-yilda Iroqda halok bo'lgan. Trump askar oilasiga g'azab bilan javob qaytargani uchun o'z partiyadoshlaridan dakki eshitdi. We not only have to respect vatan uchun jonini fido qilgan oilalar hurmatga loyiq, deydi senator John McCain. Donald Trump bundan buyon butun e'tiborini Hillary Clintonga qaratishini aytmoqda. There is no doubt in my mind. Clintonga ko'ra esa Trumpning fe'l-atvori va dunyoqarashi uning prezidentlikka nomunosib ekanini yaqqol ko'rsatib turibdi. Yangi televizion reklamalarda mashhur respublikachilar badavlat tadbirkorni xavfli deya tasvirlab, Clintonga yon bosayotgani ko'rsatilgan. AQShning Florida shtati Zika virusiga qarshi kurashni kuchaytirmoqda. Ayniqsa, homilador ayollar uchun xavfli bo'lgan bu virus Floridaning Winwood mahallasida chivinlar orqali tarqalayotgani ma'lum. Miami shahri shimolidagi bu hududga havodan dori sepilmoqda. Shtat bo'ylab qariyb 2,5 ming fuqaro tekshiruvdan o'tkazilgan bo'lsa, taxminan 15 kishida virus aniqlangan. Sog'liqni saqlash mutasaddilariga ko'ra, kasallikni tashiydigan chivinlarni tezda yo'q qilishning eng samarali yo'li insektitsidni havodan sepishdir. To'g'ri qo'llansa, aholiga zarari yo'q, deydi shifokorlar. Zika virusi vahima uyg'otgani bejiz emas, chunki tug'ma kasallik keltirib chiqaradigan va chivinlar orqali yo'qadigan virus Qo'shma Shtatlarda ilk bor qayd etilishi. There's something that everyone can do as the governor said. Bu chivinlar tuxum qo'yish uchun suv kerak. Eski avtomobil shinasi bo'ladimi, eski konteyner yoki idish, ichida 1-2 tomchi suv bo'lsa kifoya. Chivinlar in qo'yadi. Suv yig'ilib qoladigan joylarni tekshiring, deydi AQSh kasalliklarini nazorat qilish markazi direktori Thomas Frieden. Prezident Barak Obamaning aytishicha, Zika virusi Qo'shma Shtatlarda epidemiyaga aylanishi ehtimoldan yiroq. Uni tashiydigan chivinlar mamlakatning faqat ayrim qismlarida uchraydi. Ammo yaqin orada infeksiya ko'payishini kutish mumkin, deydi Obama. Florida gubernatori Rick Scott virus tarqalgan mahallani ko'zdan kechirdi. Xavotirga o'rin yo'q, deydi u. For tourism state. Joriy yilda 110 million sayyoh shtatimizga tashrif buyuradi, deydi gubernator. Uning aytishicha, kasallik tarqalgan maydon atigi 5 kvadrat kilometrga teng. Kunning muhim yangiliklari va ular tahlili saytimizda. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.
Hozircha siz bilan xayrlashamiz. Vashingtondan men Shohruh Hamroh. Omon bo'ling.